Rossiyada halok bo'lgan tojikistonlik Qobiljonga o'zbeklar nomidan she'r. Muallif Erkin Bozorov. Turon zamin sarosima, Turon zamin motamda. Qabringga gul to'kib o'g'lon, qorlar yog'di o'lkamda. Senga yetgan tig'ning xuni, jarohati yelkamda. Turon zamin imro'z bato misli modar Qobiljon. Uzoqlarda musofirning kuniga kim yaragan? Uyoqlarda musofirning ko'ngliga kim qaragan? Bir mezbon bu, mehmonini talagani talagan, biz dasturxon tortadurmiz. Ular xanjar Qobiljon. Qozoq, qirg'iz, turkman, tojik bir oila aholi, qoraqalpoq, ozar, o'zbek onang kabi ahvoli. Ichqora siyosatning meva berdi niholi. Kim o'ylabdi? Ilk hosili senga mahtal Qobiljon. Tojiklar ham, o'zbeklar ham dada deymiz otani. Dada degan so'ng so'zingdan, iltijoyingdan sani senga jonin qalqon qilar otang qani? Mard qani? Mardlaringni mozoringdan endi axtar Qobiljon. O'z ukangni asrab qoldi qalbingdagi shahd sening. Akaliging taqdir ekan va joningga qasd sening. O'zin og'a sanaganlar tovoningdan past sening. Qo'rqoq azal do'stga ortdan pichoq sanchar Qobiljon. Endi yerda bir musulmon yelkadoshim kam mening. Ahli Turon, bilagingdan ketib borar kuchlaring. Musht tugmaydi bitta jangchi na'ra tortsa dushmaning. Endi kamdir safimizda bitta askar Qobiljon. Turon zamin, bu ham bitta ko'ksingdagi dars endi. Bir o'g'lonning shirin joni bo'ynimizda qarz endi. Zurriyotlar o'lmasin desak, birlashmoqlik farz endi. Turonning zulfiqor ruhin o'zing qaytar Qobiljon. Joygohat dar behisht boshad. Allohu akbar Qobiljon.